Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli futbol jamoatchiligi. Yana bir murojaat bilan chiqishga majbur bo'ldim. Aynan mana shu hozir ijtimoiy tarmoqlarda ko'p muhokama qilinayotgan mavzu xususida. Avvalo barchani Moh Ramazon bilan muborakbod etaman. Barcha qilayotgan ibodatlarimizda, tutayotgan ro'zalarimizda Alloh ajr savoblarimizni ko'paytirib bersin, hammalarimizga o'zi hidoyat bersin va kuch-quvvat bersin. Azizlar, kuni kecha guvohi bo'ldik Toshkentda turnir markaziy uchrashuvi, Paxtakor Navbahor jamoalari uchrashuviga. Navbahor muxlisi sifatida avvalo Paxtakor jamoasini, muxlislarini tabriklayman g'alaba bilan. Kuni kecha biz Toshkentda guvohi bo'ldik, uchrashuvni bevosita o'yingohda turib tomosha qildik. Hakamlik borasida, tashkilotchilik borasida yoki bir o'yindagi qanaqadir holat bo'yicha hech qanaqa e'tiroz yo'q. Paxtakor haqqoniy g'alabaga erishdi. O'sha o'yinni qaysidir jihatlarida Navbahordan ustun ekanligini isbotlab berdi va natijaga ham buni ta'sirini o'tkaza oldi va yakunda g'alaba qozondi. G'alaba bo'yicha, o'yin bo'yicha hech qanaqa bir e'tiroz yo'q. Murojaatimdan maqsad ba'zi bir saytlar, men to'g'risi ana shu saytlar xususida gapirib charchadim. Charchaganda ham qanaqa? Endi agar shu gaplarni devorga gapirganingda tilga kirib ketardi deyishadi xalq orasida. Shu darajada charchadim-da. Shu darajada agar o'sha sayt xodimlariga, vakillarga, ijodkorlariga bo'lgan murojaat, tanqidiy javoblar, kommentariyalar agar bunaqangi narsaga yoki saytni yoforish kerak edi yoki odam o'zini o'nglash kerak edi, lekin bular baribir o'zini o'nglamas ekan o'sha ayrim saytlar. O'tkir Yusupovni qoralab chiqishibdi. O'tkir Yusupov xususida tanqidiy maqolalar yozishibdi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Zo'r ish qilibsizlar. Tasanno juda aqlli ekansizlar. Nimaga endi O'tkir Yusupovni g'azablantirgan vaziyat xususida maqola yozmagansizlar? Shu xususida savolim bor edi. Endi savol bermayman, men ana shu Namangan aholisiga, Namangan xalqiga, Navbahor muxlislari shaniga noto'g'ri fikrlar bildirayotgan mamlakatimiz futbol muxlislariga, futbol jamoatchiligiga, o'yingohda bevosita o'yin jarayonini kuzatgan shaxs sifatida men bir ma'lumot bermoqchiman. Kuni kecha o'yin birinchi bo'limi o'sha 20 daqiqalar atrofida, balki undan keyindir, balki ozgina oldinroqdir. Xullas o'yingohda Paxtakor jamoasi fan klubi tomonidan namanganlik muxlislar o'tirgan sektor tomonga qarab o'g'irilib gulbahor deya hayqiriq bo'ldi. Ya'ni masxaromus hayqiriqlar bo'ldi. Buni ko'rdik. Buning natijasida namanganlik muxlislarning g'azabi keldi va Paxtakor muxlislari tomon ular ham o'zlarining reaksiyalarini bildirishdi bu munosabatga, bu jarayonga, bu o'sha hurmatga. Shundan keyin Navbahor haqida o'sha she'rlar aytishdi Paxtakor muxlislari. Navbahor haqida emas, Navbahorga qarata she'r aytishdi-da. She'rda o'sha gulbahorni yirtamiz, gulbahorni yoramiz degan jumlalar bilan aytishdi. Vaholanki maydonda Paxtakorga qarshi Navbahor saf tortgan edi. Nimaga gulbahor deyishdi bilmadim. Endi bitta narsa, ro'za Ramazon kunlarida turibmiz, ulug' kunlarida turibmiz. Birovni dilini, birovni kayfiyatini ranjitish niyatim yo'q. Agar shunaqa niyatda bo'lganimda, men kuni kecha Toshkentdan uchrashuv yakunlangandan keyin qaytib keldim va shu saharlik oldi yetib kelganman. Soat 3 edi adashmasam Namanganga kelganimda ofisga kelib video murojaat qilishni ixtiyor etdim, ko'nglimga tugdim, lekin yo'l davomida mashina haydab kelganligim uchun ozgina charchoq bo'ldi va o'sha o'zimda emasligim, kayfiyatim yaxshi emasligi, ya'ni o'sha bo'lgan voqealar jarayonida Namangan xalqi shaxsiga tegilganligi, shu qatorda meni ham shaxsimga bo'lgan voqealar tekkanligi uchun o'zimda emasdim. Agar o'sha paytda video murojaat qilganimda kimdir shaniga noto'g'ri gaplar gapirib qo'yishi mumkin edi. Shuning uchun saharlik qilib bitta dam olib, keyin murojaat qilishga qaror qildim va mana hozir kutdim, ijtimoiy tarmoqlarda hali chiqqani yo'q. O'tkir Yusupovni vaziyatidan oldingi holatlar, ya'ni o'sha o'yingohga muxlis qandoq qilib kirib qoldi maydonga, o'yin davomida bo'layotgan voqealar, nima uchun Paxtakor muxlislari birinchi bo'lib namanganlik muxlislarga qarata gulbahor deganligi, nima uchun gulbahor deb she'r aytganligi, hech kim yozgani yo'q, hattoki televideniyada ham
Navbahor jamoasini Paxtakor muxlislariga qarata aytgan javobini ovozini translyatsiya davomida ko'tarib berilibdi. Buni o'sha ko'rgan boshqa viloyat vakillari e'tirof etishdi. Men o'yinga o'xtadim, translyatsiyani ko'ra olmadim. Ya'ni o'sha Paxtakor shaniga gapirilgan yomon gaplarni ko'tarib berilgan Paxtakor muxlislari gapi esa fonda qolib ketib qolgan, bilinmagan. Mayli, hammaga xudo bor. Hamma o'sha haqqi haqqa, nohaq nohaq, oqni oqqa, qorani qoraga ajratuvchi buyuk odil shoh hammasini guvohi bo'lib turibdi. Xudo xohlasa nasib etsa bu dunyoda bo'lmasa u dunyoda hisob kitobi bor. Bu tomondan ko'nglimiz xotirjam. Endi azlab bir narsani e'tirof etmoqchimanki, qandoq qilib Paxtakor jamoasini, ya'ni o'sha mamlakatimiz poytaxtida joylashgan nufuzli arenani, ya'ni o'sha maydonni, o'sha futbolchilar harakat qilayotgan qismiga muxlis kirib oldi-yu, maydon chetida futbolchilarga o'sha to'p uzatib beruvchi bolalar, ya'ni o'sha bolboy deyishadi, to'p uzatib beruvchi bolalarni qo'lidagi koptoklarni olib tribunalarga tepib yuboryapti. Maydon chetiga chiqib ketgan Navbahor hujum qilayotgan paytda maydon chetiga chiqib ketgan to'plarni olib u yoq bu yoqqa uloqtirib yuborayotgan yoki o'sha o'yin bo'layotgan jarayonda to'p olib beruvchi bolalarni qo'ldagi zaxira to'plarni olib maydonga atayin uloqtirib, ya'ni maydonda ikkita to'p bo'lib qolganligi uchun o'yin to'xtasin degan ma'noda muxlis shu ishni qilishiga yo'l qo'yib berildi. Toshkent Milliy gvardiyasi, Toshkent ichki ishlar organlari vakillari qayerga qarashdi? Qanaqa qilib u maydonga tushib oldi? Namanganda buni imkoni yo'q. Fan klub vakillari hattoki o'yin tugagandan keyin ham Navbahor jamoasini tabriklash uchun kirishga ham ozgina muammoga uchrashadi. Boshqa viloyatlarda ham xuddi shunaqangi holat, lekin Toshkentda nima uchun bunaqangi bir erkinlik berilgan? Bunga kim javobgar? Qashqadaryoda yoki Namanganda o'yingohga muxlislar tomonidan tribunadan turib bitta salafan yoki bir qanaqadir ichimlik suvi idishlari uloqtirilsa, otni kallasida jarima joriy qilinadi va bir nechta o'yinga muxlislarsiz o'tkazishga hukm etiladi. Ko'rganmiz-ku Qashqadaryoda, Nasaf Paxtakor o'yinida, Namanganda bo'lgan bu narsa Navbahor muxlislari ishtirokida bevosita guvohi bo'lganmiz. Endi kutamiz o'sha mutasaddilardan, aynan Navbahorga, Nasafga qaror chiqargan insonlardan adolatli qarorni kutamiz. Umid qilamizki, Paxtakor jamoasi uy uchrashuvlarini o'zi oldindan muxlissiz o'tkazardi-yu, lekin rasman o'sha umuman muxlissiz o'tkazishga qaror chiqarsa, o'zi oldindan muxlissiz o'tardi. O'sha 100ta 150ta bor 200ta nari beri bilan fan klub a'zolari kirib majburiy. Buni kecha ham ko'rdik. Shaxsan men o'zim guvohi bo'ldim. Bolachalar turli sport maktablarida tahsil olayotgan sportchi yigitlarga o'sha bir xil liboslar kiydirilgan, qo'llarga biletlar tarqatilgan, borib turib fan klub bilan bayroq ko'tarasiz, hayqirasiz, mana bu klichkani gapirasiz. Xullas shunaqa hayqiriqlarni gapirasiz degan gaplar bo'lgan. Shuni eshitib qoldim maydon chetida turib. Endi bundan bag'iga shunaqa joriy qilishsa, keyin Paxtakor jamoasini o'sha qanaqadir Navbahorga, Nasafga qo'yilgan singari bir jarimalar joriy qilishsa kerak deb kutyapmiz. Nima bo'lar ekan, qani voqealar rivojini kuzatib boraylikchi biz muxlislar. Lekin namanganlik muxlislarni madaniyatsizlikda, Paxtakorni koyiganlikda ayblayotgan ayrim muxlislar, sizlardan iltimos, noto'g'ri fikr xayolga bormanglar. Mohi Ramazonda gumon ham imondan ayirra deyishadi. Yomon gumon qilmanglar, hammasi yaxshilik bilan bo'lishi yaxshi. Bitta bayroq ostidagi bitta vatandoshlarimiz, bitta vatanni fuqarolarimiz, vatandoshlarimiz. Nasib qilsa milliy terma jamoamiz maydonda saf tortganda yelkama-yelka hammamiz birgalikda terma jamoamizni qo'llab-quvvatlaydigan muxlislarimiz. Bu narsa futbolga bo'lgan muxlislik, boshqasi bu hayqiriqlar, urush janjallar ikkinchi emas, minginchi darajadagi narsa. Sababi oxirat va kelajagimiz uchun hech qanaqa bir foydali tomonlari yo'q bu narsani. Shuning uchun azizlar, o'zimiz muxlislik qilayotgan jamoaga muxlislik qilaylik. Kuni kecha namanganlik muxlislar Navbahorni mag'lubiyatini tan olishdi. O'yin tugagandan keyin Navbahor jamoasi vakillari, mehmonlar o'sha muxlislar o'tirgan sektorga tashrif buyurishdi minnatdorchilik bildirish maqsadida. Namanganlik muxlislar esa u jarayonda Navbahorni garchi mag'lubiyatga uchragan bo'lsa-da, "Malatsi, malatsi" degan hayqiriqlar bilan olqishlab, ularga keyingi uchrashuvlar uchun dalda berishni maqsad qilib shunaqangi bir hayqiriq qilib turgan paytda yana bir marta Toshkentdan o'sha Paxtakor muxlislaridan fan klub o'tirgan sektordan bizga murojaat keldi, ya'ni hayqiriq keldi. "Gulbahor, Gulbahor" degan murojaatlar keldi. Mayli, ulusi ham chiqsi yo'q. Shuni oqibatida majbur qilishdi, ya'ni o'sha
Toshkent Paxtakor jamoasi fan klubi vakillari Navbahor muxlislarini g'azabini keltirib, o'zlari birinchilardan bo'lib gapirishdi. Endi qaysi ma'noda bunaqa gapirishgan bilmadim, lekin uzrki avvalo o'sha ayrim muxlislar, namanganliklar shaniga nisbatan qo'llayotgan toifadagi inson qayerda yo'q, ayting qaysi viloyatda yo'q? Kim kafolat beradi? Chiqqanu hamma joydan chiqqanu, Dilshodlar chiqqanu, to'g'rimi? Hamma joyda bor. Nima uchun endi kimdir qilgan xatoga boshqa insonlar javob berish kerak? Nima uchun? Kelinglar do'st bo'lib yashaylik, aqlinoq bo'lib yashaylik. Iloji bo'lsa, imkoni bo'lsa, boshqa-boshqa jamoalar muxlislari o'rtasida bo'layotgan munosabatga bir tomonga o'tib olib, go'yoki o'zimizni toshkentlik yoki go'yoki namanganlik qilib turib, munosabat bildirib, kommentariy yozib, urush janjalga, fitnaga sabab bo'lmaylik do'stlar. Bu dunyo hammamizdan qoladi. Ertangdan yoshimiz o'tib, oila tashvishi bilan, bola chaqa, ro'zg'or tashvishi bilan band bo'lib, hali futbol ko'rishga vaqtimiz bo'ladi, bo'lmaydi. Ana shu pallada o'tirib, o'tmishni yodga olganimizda afsuslanmaylik o'tmishimizdan azlar. Hammasi yaxshilikka bo'lsin. Muhimi futbolimiz rivojlansin. Lekin agar kechagi Toshkentdagi holat bo'ladigan bo'lsa, futbolimiz rivojlanishiga bilmadimmi? 2-3 ta avlod umri yetmasa kerak deb hisoblayman shaxsan men. Sababi qana qilib muxlis kirib o'yingohda bemalol yuribdi? Qanday qilib? Baholanki, bizni o'zbek futbolida bilamiz. O'yingohga turgan tribunada o'tirgan holatda ham hatto bitta qanaqadir hakam shaniga yoki futbolchilar shaniga bitta nojoiz aytilgan so'z uchun jarima joriy qilinganligini bilamiz. Shundan kelib chiqib biz kutib qolamiz. Azizlar, namanganliklar haqida yomon fikrga borayotganlar, hammamizga Alloh insof bersin, hidoyatga chorlasin. Ramazon sharif muborak bo'lsin hammaga. Sog' bo'linglar. Ha, bir narsa, Namanganga yo'linglar tushsa, sobit qadam deb so'rasanglar, murojaat qilishadi, manzillarimizni aytishadi yoki bog'lab berishadi. Bitta yaxshi iftorlik qilib, do'st bo'lib, aka-uka bo'lib, bayramona dasturxonda o'tiramiz. Sobit qadam meshigi barcha vatandoshlarimiz uchun ochiq. Sog' bo'linglar. Rahmat hammaga.